Joriy yilning 14-sentyabr kuni Andijonli Said Muhiddin Maxtum o'rta maxsus islom muassasasida xususiy tartibda diniy ta'lim berishlikning huquqiy oqibatlari, nazariy asoslari va amaliy jihatlari mavzusida davra suhbati bo'lib o'tdi. Ushbu davra suhbatida Andijon viloyati hokimi o'rinbosari Rahmatullo Arziyev, Davlat xavfsizlik xizmati Andijon viloyat boshqarmasi va Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari, bilim yurti mudarrislari hamda talabalar ishtirok etdilar. Dastlab yurtimizda dini ma'rifiy sohada amalga oshirilayotgan islohotlar, ularning negizida avvalo inson manfaatlari yotishligi, ularning mazmun mohiyati haqida atroflicha so'z yuritildi. Shuningdek, bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlar tobora rivojlanayotganligi, undagi bo'layotgan turli voqea hodisalar yurt tinchligi va xalq osoyishtaligiga xavf tug'dirishi, uni oldini olish esa shu yurtda istiqomat qilayotgan barcha fuqarolarning burchi ekanligi ta'kidlab o'tildi. Shiddat bilan rivojlanayotgan zamonda talaba yoshlarning, xususan bitiruvchilarning oldidagi asosiy vazifasi ilm olish ekanligi yana bir bor eslatib o'tildi. Bundan tashqari tadbir davomida hozirgi kunda diniy ta'lim berish uchun faqat rasmiy diniy ta'lim muassasalari vakolatga ega ekanligi, xususiy diniy ta'lim berishning huquqiy oqibatlari, uning oldini olish bo'yicha huquqni muhofaza qilish idoralari tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar, bu bo'yicha qonunda ma'muriy, ushbu holatni takroran sodir etilsa jinoiy javobgarlik belgilanganligi yig'ilganlarga yana bir bor ta'kidlab o'tildi. Shu bilan birga taqiqlangan materiallarni saqlash yoki tarqatish ham qonunda belgilangan tartibda javobgarlikka tortilishiga asos bo'lishi misollar yordamida tushuntirib o'tildi. Tadbir davomida bilim yurtida tahsil olayotgan talabalar o'zlarini qiziqtirgan savollarga yetarlicha javob oldilar. Bu kabi targ'ibot va tashviqot tadbirlari davom ettirilmoqda.